Assalomu otayam, sog'u salomat. Qadringiz bilmabman, oldinlar g'oyat. Ulg'ayib qoldim deb ko'tarib ovoz, nodonliklarni ham qilganman biroz. Bugun dilam bo'lsin, ochildi dasturxon. Sizga aytay borim, qolmasin armon. Siz bor taraf qiblam, aziz padarim. To'la sochingiz shart emasdir qadrim. Sizdan o'rnak olsa hamma otalar baxtliroq bo'lardi barcha bolalar. O'rnashib o'tirib oling ohista, kaminasiz uchun bitgan qasida. Oldinlar dard bilan to'lardi qator, hattoki orasida yurga mehr bor. Onamni sevishim yozdim gohida, sizga kelganida kechikdim ota. Yoddan chiqmagansiz bo'lmang hech xafa, ta'rifingizga so'z izladim rosa. Jon jumlalar siz uchun emas munosib, siz otam, o'g'illar, ishramin g'oli. Bo'lam deb tinmasdan qilgansiz mehnat, sizda yota bergan Allohga rahmat. Tutdingiz haromdan anchayin holi, ba'zan noshuklik qildim men uni. Qarang qo'llaringiz qadoq mehnatdan, xabaringiz bormi o'zi rohatdan. Endi navbatni bering bizga ham, axir bizni deb hech olmadingizdan. Manzilim hozirda o'yimdan yiroq, sog'inch deganlari qiynaydi ozroq. Qo'rquv yo'q kelsa ham ming bitta balo, axir siz har kuni qilasiz duo. Deydilar otasi bor, eng boy odam, o'shalar qatorida boraman men ham. Yo'q, aslida ulardan men hop boyroq, chunki sizda mehr barchadan ko'proq. Imondan dars o'tib joy namoz, o'rgatdingiz jannat kaliti namoz. Bir niyatni tugib qo'ydim dilimga, namozda imomlik qiling o'g'limga.